assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan juda ham oson va mazasi boshqa shirinliklardan ancha farq qiladigan mazali pirojnilar tayyorlaymiz Juda ham yumshoq chiqadi tayyorlashni boshlaymiz chuqurroq idishimizga 300 ml issiq sut solamiz 2 osh qoshiq to'la to'la kakao qo'shamiz 40 gramm va bir choy qoshiqda dolchin kukunidan qo'shamiz dolchinni xohlamaganlar qo'shmasa ham bo'ladi faqat kakaoni o'zi bilan tayyorlasak yetadi endi yaxshilab aralashtiramiz kakaoni qumoqlari qolmasin silliq massaga kelgunigacha aralashtirishda davom etamiz mana tayyor buni chetga qo'yib turamiz boshqa alohida idishimizga 3 dona tuxum 120 g shakar va yarim choy qoshiqdan biroz kamroq tuz solamiz yaxshilab aralashtiramiz xohlovchilar mikser yordamida biroz ko'pirtirib olishlari mumkin mana yaxshilab aralashtirib bo'ldik endi tayyor massani ustiga 100 ml hidsiz o'simlik yog'i va 80 g asal qo'shamiz asalni har qanaqa turidan ishlatishimiz mumkin yana yaxshilab aralashtiramiz endi tayyor aralashmamizni ustiga boshda tayyorlab qo'yilgan sutli massani qo'shamiz yana aralashtiramiz bir xil massaga kelgunigacha endi buni ustiga ikki yuz gram un va bir choy qoshiqda qavartna ya'ni разрыхлитeль solib elakdan o'tkazib qo'shamiz endi sekin aralashtirib olamiz suyuqroq yengil xamir tayyorlab olishimiz kerak unni qomoqlari qolmasin silliq bo'lgunigacha yaxshilab aralashtiramiz mana xamirimiz tayyor endi tayyor xamirni duxovkaga qo'yib pishiriladigan qolipga quyib olamiz Qolib hajmini ekranda yozib ko'rsatganman duxovkamizni tepa pastini baravar qilib yoqib 180 gradusda qizitib qo'yamiz va 20 daqiqa davomida pishib tayyor bo'ladi mana pishib chiqdi ichlarini tekshirib ko'rsatib o'tdim hamma joyi to'liq pishadi Yoy xamir bo'lgani uchun tezda pishib tayyor bo'ladi endi pishgan tayyor biskvitimizdan xuddi shunaqa aylana qolipcha yordamida kesib olamiz mana ichlarini ko'rsatib o'tdim Juda ham yumshoq juda ham mazali nechta chiqsa o'shancha miqdorda kesib tayyorlab olamiz mana hammasini kesib tayyorlab bo'ldik 12 dona chiqdi va ortib qolgan korjlarni ya'ni kesilgan joylardan qolgan korjlarni blender yordamida maydalab olamiz blender bo'lmasa qirg'ichda qirg'ichlab olishimiz ham mumkin urvoqlari ham tayyor endi kremini tayyorlab olamiz 400 yuz gramm quyultirilgan sut 2 osh qoshiqda Nutella pastasi qo'shdim xohlovchilar boshqacha kremlardan ham foydalanishlari mumkin bir osh aşık qoshiqda yumshatilgan sariyog' endi yani, hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz bu massamizni tortlar uchun ishlatishimiz mumkin juda yam mazali chiqadi ko'rinishi ham ishtaha işte, ochadigan juda yam mazali bo'ladi mana tayyor buni biroz sovutgichga ya'ni xolodilникka qo'yib qo'ysak qotadi ya'ni yumshoq holatidan qattiq holatga keladi Men birdaniga konditor qopchasiga hammasini solib oldim ishlash uchun bu osonroq endi har bitta kesib olingan korchalarimizni atrofiga va ustiga tayyorlangan kremdan surib chiqamiz yonlariga biroz yupqaroq qilib va ustiga biroz qalinroq qilib kremidan qo'yib olamiz chetlarni chiroyli qilib tekislab chiqamiz va tayyorlangan urvoq bilan yaxshilab atroflarini yopamiz tayyorlangan urvoq bilan kremi o'sha hamma korjlarimizga bemalol yetadi hammasini shu tarzda tayyorlaymiz tayyorlangan pirojniylarni maffinni qog'ozchalariga qo'yib chiqdim xohlasak patnisga yoki idishga oddiy holaticha qo'yishimiz mumkin tayyorlanishi oson mazasiyam judayam mazali yumshoqqina yengil ta'mdagi pirojniylar bo'ladi mana xuddi shu tarzda tayyorlaymiz ko'rsatib o'tdim muffin qog'ozchasini biroz yoyib olamiz va tayyor pirojniylarni qo'yib chiqamiz pirojniylarimizni mana hammasi tayyor ustiga yana birozgina bezak berish uchun shakar podrasidan sepdim va shirinliklardan qo'yib chiqdim tortlarni bezatish uchun ishlatiladigan shirinlik Xohlagandek qilib o'zimiz fantaziyamizga qarab bezatishimiz mumkin tayyor bo'ldi va bemalol dasturxonga birdaniga tortishimiz mumkin yoki biroz vaqt 1 bir soat yoki 2 soat davomida xalodilnik ya'ni sovutgichga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi albatta tayyorlab ko'ring hammaga yoqimli ishtaha -ha. shirin dunyo kanalidan uzoqlashmang yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling